Ya, turdingmi? Ha, turdim, oyi. Voy, tomog'im qurib ketdi, suv ichib kelay. Yo'q, do'stlar, sizlar bilan maktab 3-qism videosini olamiz. Nox Minecraft. Voy, videoga like va obuna bosib qo'ying. 1000 taga yetish orzuyimiz. Keldim, aya, men. Kelgan bo'lsang, uxlading deya tur yo'qol maktabga. Bo'pti, oyi, nimcha quvaverasiz shu maktabga? Dada, ayting, bormay. Tur yo'qol maktabga, uyda nima qilasan? Baribir bo'shsan. Lekin bunisi ham to'g'ri, bo'pti. Do'stlar, ovqat yeb olamiz. Mayda xon bor ekan. Iye, xonni ustiga nima chiqyapman? Oldida yeyish kerak-ku. Ah, bo'pti, men ketyapman maktabga. Bo'pti, tur yo'qol. Xo'sh, do'stlar, maktabga boramiz. Endi maktab qayerdaligini bilmayman. Do'stlar, maktab bu yoqda edi. Maktabimiz buzilib ketdi. Yana qayerga ko'chgan bilmayapman bu maktabimiz. Birovni uyiga kiryapman, do'stlar. Birovni uyida nima qilaman? Nima qotib turibdi? I menga qarayapti. Ko'zi qip-qizil ekan. Chek bo'lmaganmikan, do'stlar? Maktabimiz qayerda? I bu yerda ekan. Yana ustoz. Ustoz, o'tiraveraymi? Sizlarda eshik yo'qmi? Taqillatib kirmaysanmi? I bo'pti. Senga eshikni buzdim kirmadim, eshik taqillat dedim. I uzr, ustoz. Kir. O'tiraveraymi, ustoz? Nima kech kelding yana sen kasofat? O'tir joyingga, bo'pti. Voy, eshitib qo'y. Uy, maktabdan zerikib ketdim. Sen nima menga qarab o'tiribsan? Ustoz, mana unga ayting, qiyshayib qolganmi bu? Nima menga qarab o'tiribdi? O'zini xohishmi? To'g'ri o'tir. I ustoz, bittasi uyda yerda yotibdi. Senga nima xohlasa sakrab o'ynab maza qiladi. Men shunaqa qilsam baqirasiz menga. Senga baqiraman, lekin sen chunki ikkichisan. Ikkichi emasman men, ustoz. Doskaga chiqchi. Doskaga chiqchi unda. Ustoz, qanday chiqaman? Blok yo'q buni tepasida. Voy, jinni, doskani oldida tur degani. Ha, hop, hop, ustoz, mana turibman. Senga savol, 2 kere 2 nechi? Agar ikkichi bo'lmasang. 2 kere 2 5. Ye, sen jinnimisan? Tur yo'qol maktabdan, seni o'qitib nima qilaman? Ha, yaxshi, o'zi maktab yoqmagandi, do'stlar. Lekin maktabdan ham haydaldim. Uyga borsam dadam baribir so'kadi. Undan bu uyda tunab qolamanmikan? Uy, sovuqligini nima-yu bu? Kimni uyi? Bo'lmishdi uyimi? I assalomu alaykum. I yerdagi kallaga gapirib yotibman, do'stlar. I bu kimni eshigi bu? Nima bu eshikni o'rtaga qo'yib ketgan? Nimcha g'alati. U asfalt bo'libdi ko'chamiz. Hozir uyga borsam, u musurkalar qaranglar. Uyga borsam uydan dadam so'kadi. Ana turishibdi ikkalari. Nima qilaman endi? I bu yer nima? Dum qurilyapti shekilli. Magazinga boraymikan, do'stlar? Magazinda nima qilaman lekin? Ey, brat. Ha, nima kelding? Maktabga bormaysan bugun. Maktabdan haydaldim. Ye, sen dadaga aytib beraman. Nima bu akam aytib beraman deyapti. Qayerga kiraman, do'stlar, unda? Mayli, unda pul topishimiz kerak, do'stlar. Pul topgani nima ish qilib bo'lsa ham topamiz endi. Boy uyimi, do'stlar? Boy uyimi? Kiraymikan, do'stlar? Yo'q, lekin boshqalar uyiga kirmaslik kerak. Lekin kirib ko'raman, do'stlar. Nimadirlar bor ekan do'stlar, yana bilmadim. Kirmadik deb hisoblaymiz. Bu nima? Yangi uymi? Pul topish kerak do'stlar, nimadir qilib bo'lsa ham. Bu kimni uyi? Eshigi yo'q ekan. Zo'r uymi? Noutbuklar bor ekan. Ochib ko'raymi do'stlar? Yo'q, biror narsasini o'g'irlash xato. Qani? 24 ta изумруд i bor ekan do'stlar. Voyib ketdim. Hozir uyga kiramiz nima bo'lsa ham. Nima uyda kelding, kasofat? Aya, oddiy keldim, maktab tugab javob bervordi. Nimaga javob bervoradi? Darsimiz bugun bo'lmadi, ustoz kelmabdi. Ha, yaxshi bo'pti. Unda Ey, aya, men pul topdim. 24 ta изумруд. Voy, o'zimda bolam, qayerdan topding pulni? Mana u uyda turgan ekan. Tur yo'qol, o'g'ri. Almaslarni qo'yib ket lekin. Tur yo'qol o'zing lekin. Ey, nima mana deysizlar? Bo'pti, 5-6 ta go'sht olib, bo'pti, ketyapman. Ey, do'stlar, meni haydaverdi. Yana Golem aka ham kelyapti. O'g'irlik qilganimni bilib qolgan bo'lsa kerak. Do'stlar, 3-qism tugadi. 4-qism chiqish uchun hech bo'lmasa 10 ta like yig'ib beringlar. Ey, bu nima? Shu 10 ta like yig'ib beringlar, 3-qism chiqadi. Давай.